Assalomu alaykum, qadrbaland qadrdon mijozlarimiz. Mana juda katta poyamiz, 5 ga 6 katta poyamizga mana eng qalin, eng sifatli gilamimiz. Ha, ko'rsating, полный. Mana gilam o'ta zich, o'ta qalin. Или popugi ham eng qimmat o'sha popudan bo'ladi. Zamonaviy, Finlandiyaniki. Mana bunisini ko'rsating. Yoniga. Ikkitasini bir-biriga подбор qilingan, zinadan tushib kelaverishga, xudo xohlasa, bir avangligimiz bo'ladi. Bu yoqda mana kattamiz bo'ladi. Mana ko'ring, eng крутой variantlarimiz. Endi hozir manisini ham ochamiz endi xonaga. Mana shu jarayonni olasiz. Aka, bismillah, to'xta. Xo'p, qani? Bismillahirrohmanirrohim. Qadrli mijozlarimiz, ko'ring, sizlar uchun. Eng крутой, eng sifatli, eng juda go'zal high-tech stildagi zamonaviy Attecento remontlarimiz bo'lsa, xuddi shunaqa high-tech stildagi gilamlarni tavsiya etib qolamiz. Sizlar uchun xizmatdamiz inshaalloh. Bizni qo'llab-quvvatlab obuna bo'lishni unutmang.